Ha, mazzami senga? La, sani otlarni yaxshi ko'raman. O, chavandoz, telefoningga qara. Ma. Kim ekan? Alo. Aka, bugun notarius qilib yubora olamizmi? Sal uzoqroq joyda edim, aka. Ya, aka, bugun qilib yubormasak bo'lmaydi. Dadam aytaman, qilib beradilar hozir. Xo'p, aytib yuboring. Bo'pti, xo'p. Dada, nimaga ko'tarmaysiz? Bobur aka, nima bo'ldi? Shuni ertaga qila qolaylik, iltimos. Ya, aka, men uzoq joydan kelganman, o'g'ri qilyapsiz-da. Ming bor uzr, aka. Ertaga qilib beray. Ertaga o'zim bilaman, bemalol qilib beraman, aka. Ertadan qolmasin, aka. Mayli, uzr, aka, uzr. Xo'p. Dada, shu telefonni ishlatmay qo'yavering, iltimos sizdan. Ha, bolam, tinchmisan? Kerak payt telefon qildim, ko'tarmaysiz, dada. Ish bilan bo'lib qolibmanda, bolam. Eshitmabman. Ha, bir ishim bor dedi. Qo'ying, o'zim hal qilaman, bo'ldi. Aytaver, bolam. Tinchlikmi? Shart emas, dada, kerak emas. Yashar edim men ham xiroldek, har bir gapim keskir qiroldek. Keldi sinov, o'tkazdi jondan, men sinovdan o'tolmay qoldim. Ko'zim ochdim, qarasam sokin, men otamni topolmay qoldim. Parishonman harom har kunim, uxlolmayman bedor har tunim. Zor yig'layman, chiqmaydi unim, men otamni topolmay qoldim. Qidiraman, yo'llar qarayman, tarog'iga sochim tarayman. Bu ahvolda kimga yarayman? Men otamni topolmay qoldim. Tushunaman, man yolg'iz qoldim. Yarim yetimu orqayu oldim, yeganimni yutolmay qoldim. Men otamni topolmay qoldim. Ha, sizda ota borda baqirasiz, jerkiysiz. O, agar mani otam bo'lganlarida izlarini ko'zimga surtardim. Mana molu davlatim bor-ku. U yoqda tursa umrimni berardim. Xafa qilmay deb gapirmaganman. Lekin ba'zi urushlar bo'lishi kerak, ba'zi qalblar sinishi kerak. Mani bugundan sanday do'stim yo'q. Agar yana bir marta otang bilan shunaqa gaplashsang, Dadajon.